Haqiqiy tajribamiz bu tozalagich hisoblanadi. Narsalarni yoki noutbuklarning klaviaturalarni o'rtalarini tozalashda, boshqa narsalarni tozalasa bo'ladi. Buning uchun biz yasashimiz uchun kerak bo'ladiganlar karton, batareya, motor, keyin зубный pastaning nimasidan foydalandim, щётка sidan foydalandim. Keyin bunaqa aylantirgich oq, kalit, ulovchi simlar kerak bo'ldi. Uning ishlashini ko'rib, tekshirib olaylik. Mana, ishlashi ajoyib.